O'zbekiston aholisi sizningcha rus tilini bilishi shartmi? Shart. Nahotki? Sabab? Знать надо по-русски. Всем. Ты кармане бабушка, шпионы туда. Я бабушка, помогите, помогите, я бабушка помогите. Yo'q, shart emas. Nega? Rus tilida gapiraman, bo'ladimi? Tush aslo o'ng bo'lmas, o'ng tush bo'lmas. Tush bilan o'ng, o'ng bilan tush hammasi bir bo'lib, O'zi rus tili ikkinchi til deb qabul qilingan-ku. Boribchi. Bu ertaklaringni katta xolangga aytgin, xo'pmi? Sizningcha shart. Manimcha shart. Bilish shart deysiz. O'zingiz rus tilini bilasizmi? Yo'q, o'zim bilaman. Bilmaganimni bilmayman-da, yoshligimdan beri. Shart. Nima uchun? Endi hozir turistlar ko'p O'zbekistonda, o'shaning uchun. Ёбаный в рот. Chunki ko'p kishi ham endi rus tilini bilsangiz oladi. Hozir ham Toshkentda o'zi. O'zbek tilini bilsangiz ko'p joy olmaydi o'zi. Tur, yo'qol bu yerdan tezroq. Har kim o'ziga qarab, lekin majburiy. Nima dedi? Takrorlashga tilim bormay.